Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 25-avgust 2023-yil. Bir kvadrat cho'mchaga zakazimiz bor edi, mana tayyorlab qo'ydik. Shu ikkita banan korobkada. Hozir sizlarga zichligini ham ochib ko'rsatamiz. Mana shu zichlikda. Bu 20% zichlik, shu eng arzon narxdagisi. Buni 500 ming sotyapmiz. Bu 20% zichlikdagisi, bu ham 500 ming zichligi yomon emas. Hammasi puliga arziydigan. 40% 60% 20% zichlikda olib ish boshlash mumkin. Shunaqa hammasi aytilgan belgi belgi olib aylagan. Chuvanchalar. Ichida tuxumlari ham bor. Ana. Tuxumni chinkalari bilan birga boradi. Barakali. Kaliforniya chuvanchangi. Videoda chuvancha soni uncha bilinmaydi. Ko'z bilan ko'rgan boshqa. Ko'z bilan ko'rilsa zichroq, sifatliroq bat ko'rinadi. Qiziqqanlarga maslahat beramiz. Barakali begomiz biznesini boshlang. Har qanaqa sir-asrorlarni o'rgatamiz. Hamkorlik ish qilamiz.